Cobalt'ın 2020'si dostlar, körülerçi oppoq svetli ikinci paysa mekanikke Cobalt maşina osulagi tanıştıramız. Ravon qilingan. Bu zavac koymasa, özü Aziya variant mı? Hop, ABS kondisyoneri bor, 1.5 rodnoy motoru. Bunu gaz yok ekan tog'a, yurgani qancha bo'ldi? 45.000. 45.000? Ha. 20 yildan beri 45.000 lik yurganmi? 15 sakadiska bo'lmoqmi? 15 o'sha sakadiska, o'sha 4-inch paysalarning diskasi, koreyski yumshoq balon. Holati yaxshi. Mana salonni ko'ringlarchi. Hop, 45.908 km yurgan mashina. Bu yerda mana tayyor sotgandan keyin pul hisob ketishga sumkalari ham turibdi-kan. Kovriks bor, qolgan joylar radnoy holatda mashinani 45.000 probelik 20 yillik Cobalt o'zi bilamiz endi narxini do'stlar. O'zimga ham qiziq, chunki 20 yil meni ham mashinam 20, yaqin orada almashtirmoqchi bo'lib turibman. Cobaltimi 20 108.000 yurgan. Xudo xolasa kanalga qo'yaman, agar oralaringizda shunaqasi qidirganlar bo'lsa, xudo xolasa unga ham aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, bu benzinda ekan tog'a. 45.000 dan oshiroq yurgan mashina emas. Zapas balonlar yozuvlari bilan turibdi. Mana ko'ringlar, bu yerda yozuvlari bilan. Demak, foydalanilmadi. Orqa oldi, mana ko'ryapsizlar, yaxshi holatda. Buni narxi nech bo'ladi endi, tog'a? 12.600 deyapti. 12.600 chami bor, kelishiladi. Shu beramiz. Aha. Variant barter qila olasizmi yo naqdkami faqat savdo? Naqdga bizda. Variant barter bermaysiz. Yo'q, yo'q. Savdo bo'ldimi so'raganlar. Bunchaga bering, buncha mashina urushlar 12.300 qilishyapti. 12.300 deb beraman. Bermaydi. 12.600 so'rayapsiz o'zi. Hı. Uja yaqinlashib qoldi. 200 dollar bo'lsa beramiz. Ha, 200 dollar qo'shib turib, qo'lini qattiqroq qilsanglar berib yuborish mumkin. Ammo lekin tozaligi toza. Tekshirishib olaveradi. Ustasiga, boshqasiga. 10 ta usta bo'lsa kreskasini. Aha. Tablosida probegini savolaveradi. Behijon. Demak, o'sha kompyuteringizga, ustingizga kreskasini, probegini ko'rsatib olaverasiz. Xijolatchilik joyi yo'q ekan. Xijolatchilik yo'q. Hujjatda ham muammo yo'q. Sizga o'tadi nomiga. Kelishib olsanglar, yarim soat. Yarim soatda o'tkazib beraman. Valla. Telefon rakamınızı ayting. 99'lik. 99 kod bulan. 403. 403. 58. 58. 77. 77. Telefon kılığı orası da eşki bozarı bu sayı. Daha olası hiç valla. Tak mindiremizde. Daha olası. Yeni ne çekin? 20. Dostlar, Cobalt'ın 2014 yılı ise CSV Svetlik 14 yılı ise birinci pozisyon Cobalt. Şunu Kaçka maşını? Evet. Maşını 3'ten 1'e kiraske. Lekşetçi var diye Allah. Kempoğlu Lekşetçi var diye. Birinci pozisyon körüp durduğunuz dek ABS kondisyoneri bu miydi? Bu açılmıyken, kirişkiye açılmıyken. Kirişkiye açılmıyken. Demek ki bu ejektörlük 4. bakiliğine bir tane gene gazı. Yürgen'e kaçı bol toka bunu? 206. Kurtu bor. Kraskasini aytdik. Salonni ham ko'ringlar. Birinchi pozitsiya 206.076 km yurgan Cobalt. Dengas bergan. Mana gazlari ham yangi 90 talik ekan-a. Zapas balon va biyolarga e'tibor beringlar o'zlaringlar. Bunu tog'a narxi nech bo'ladi endi? 9300 kam bor. 9300 kami bor. Kami bor kelishiladi. O'zimiz nomimizda. O'z nomingizda. Hujjatda muammo yo'q-a? Muammo yo'q. Xo'p, savdosi qanaqa bo'ldi tog'a buni? 88 ga. 88 ga berilmadi. Yaqinlashib qoldi. Chatchiq usulida. Asosiy obunachilar uchun mana 1.5 yil munosabati bilan katta aksiya 30% boshladik. Agarda sizlarga mana shunaqa ismli sovg'alar kerak bo'lsa, O'zbekiston Qoraqalpog'iston Respublikasi dastorga bepul to'lovdi. Chet elda bo'lsanglar karta orqali amalga oshirish imkoniyati bor. Musofir yurgan aka-ukalarimiz diqqati shunaqa 30%lik skidkalarimizdan foyda olgan holatda shunaqa ota-onalardan xursand qilishlikka shoshilinglar. Biz O'zbekistonni butun 12 ta viloyatlari xuddi shunaqa ko'rinishda tabriklab, ota-onangiz ko'nglini ko'tarib va opa-singlingiz to'y marosimlari uchun ham bemalol biz xizmat qilishga tayyormiz. Bizga murojaat qiling. Nomingiz aytamizmi? 94. 94 kod bilan 445 445 4951 4951 telefon qila olasizlar ishqibozlari. Variant batteri nima deb qo'yay? Bo'laveradi. Kelishilaveradi. Holatidan kelib kelishilaveradi. Ana rahmat, salomat qo'ying. Sog' bo'ling, tog'a. Ilyas Sunjachimi? Rahmat. Do'stlar, Qo'qondan ko'rsatadigan navbatdagi Cobalt avtomobilimiz ham 20 yillik oppoq svetli mexanika Cobalt. Bundan oldin ham 20 mexanika ko'rsatgandik. Solishtirib ko'ringlar, qaysi biri ma'qul kelsa. Shunaqasini qidirayotganlar aloqaga chiqa olasizlar. 3-chi avlod metan gaz, mashinada konditsioner, ABS bor, 2020. Shu joyga. Mashinani adaptatsiya.
Hop. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek balonlar yaxshi holatda. Yurgani 70840 km'da ko'rsatyapti mashinaning o'zi. Hop, chexoli, ko'riklari bor ekan. Gazni oldidan ko'rsatdik. Hozir kraskasini bilamiz endi mana shu mashinaning. Kraskasi qanaqa holatda? Mana ko'ringlarchi orqadan. Kraskasi qanaqa aka buni? Toza? Petnorek to'kkalar ham yo'qmi? Yo'q, 4 ta yangi baloni bor. 4 ta yangi balon kraska toza 70 mingdan oshiroq yurgan. 70 ming. 70 ming yurgan. Xo'p, buni narxi nech pul endi aka? 12500. 12500 kami bor kelishlar. Xo'p. Savdolari barter variantda nima dedingiz? Narx puliga? Aha, telefon raqamingizni berasizmi? 5-0-11 kodi bilan ayting. 90. 90 kodi bilan 305-0-1-11 telefon qila olasizlar. Savdosi bo'ldimi aka, bo'lmadimi? Ketishdi. Telefon qilsan kelishamiz. Qo'qon mashina bozoridan 14-yilgi Cobalt'dan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz 15-yilgisi Ranya bir neobichniy ko'k svet izolenta deb qo'yishadi, shunaqa svet. Xo'p, mashina mana ko'rib turganingizdek, konditsioner, простой тормоз система. Benzinli ekan mashina, benzin ekan. Kraskasi qanaqa dedingiz? 100% toza. Tekshirish olaveradi. Xo'p, balonlari yaxshi holatda, o'sha 4 ta faslga mo'ljallangan balon. Xo'p. Yevro ekan, 1 yevro. 2 ta oldi elektron. Qolgan orqalar uchun 73938 km yurgan konditsionerlik o'rindiqlari qiziydigan yevro variantdagi Cobalt. Aka, bu benzinli ekan. Kraskasini toza dedingiz. Qancha bo'ldi? 15. Qancha bo'ldi? 73. Tekshirish olaradi, yurganini tekshirib olaman. 98 dan 3 beramiz aslida. 9800 kami bor, kelishiladi. Salomat bo'ling. Buzavzor emasmish qo'y. Yo'q, yo'q, avtobozor aka. Buni variant barter qila olasizmi yo faqat naqdmi? Faqat naqdga deng. Savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun? Savdosi hali bo'lguncha yo'q. Hali bo'lmadi, ertalabda turibmiz. Nomeringizni ayting. 94 kod bilan 552 95 20 telefon qila olasizlar ishchi bozorlari. Cobalt'ning yangisidan minaman deganlarga ko'ringlarchi do'stlar, Qo'qondan 2023 yilgi Birkadagi salondan yaqindagina chiqqan yangi 4-chi poyezd Cobalt. Hozir mashinani bitta yengil aylantirib ko'rsatib, narxlarini, egalarini, nomerlarini aytaman. Agar shunaqa yangisidan qidirganlar bo'lsa, egalarini o'zlariga aloqa qilishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mana hamma yo'g'i mana yangi holat, o'zi biolarni ham ochish kerak yo'q. Ye konditsioner bor. Bez ABS chiqqanlaridan ekan mashina. Kraset endi bu yangi mashina, lekin ko'pam videoda cho'zishdi, kerak yo'q. Hozir bir to'la narxini aytamiz buni. Xo'p, mana yurgani ham 172 km. Bu o'sha 172 km salondan uyga, uydan bozorga chiqqan kilometr masofasi o'sha 172 km. Orqadan ham bitta ko'ringlarchi mana mashinani. 4-chi pozitsiya avtomat Cobalt. Narxini 15 ming so'rayapti egalari. Kelishiladigan joyi bor, albatta sotilish bahosi emas. Ko'rib turganingizdek, mana Cobalt'lar ham shoshilmay 15 mingga chiqyapti mana. Xo'p, bu ham albatta sotilish bahosi emas, kelishiladi. Ha, kami bor. Faqat naqd aytadi menga o'xshab. Bo'lishini. Qarang, buni faqat naqd pulga berasizmi yoki barter variant kelishib bera olasizmi? Barter bor. Barteri bor, varianti yo'q. Yo'q. Telefon nomeri beramizmi? 90. 90 kodi bilan 301 7077. 7077. Aloqaga chiqa olasizlar ishchi bozorlari. Cobalt'ni Mokrisidan so'raganlarga mana Qo'qondan Mokri svetli Cobalt 2014-yil ishlab chiqarilgan mashina. Hozir sizlar bilan birgalikda tanishamiz. Hoppa. Xo'p, mashinada mana ko'rib turganingizdek konditsioner ABS bor 2014 bo'lishiga qaramasdan. Hozir buni aka, benzindami mashina? Benzin ekan. Benzinda mashina, katta razmerli diska balon qo'yilgan, adashmasam 17 bo'lishi kerak. 215 ga 55 17 razmerli diska balonda. Tonirovka oynalari, o'zi bilamiz, ruxsati bormi yo'qmi. I salonda polik bor, yurgani 129134 km yurgan, Pioneer magnetofon, konditsioneri bor. Hamda ko'rib turganingizdek, mashina 3-chi pozitsiya ekan, multimediyali rul qo'yilgan, oynalar elektron, ruli tushib chiqadi. Pozitsiyasi 3. Hoppa. Mana orqalardan ko'rib boringlarchi. Mashinada
Yaz yok. Stop oluyor. Mersim, kalampırmış şuna stop oluyor. Kiraz yaz kanak edek ya bunu? Kiraz ki top tozu. Narkı neç bulak ya bunu? 10.700. 10.700 kâmi bor kelishiladi. Variant bater klorasmi yo naqdga sotiladi. Faqat naqdga. Bank so'raganlarga qilib beriladi. Telefon nomer beramizmi? 99 99 kod bilan 692 692 0077 0077 telefon klorasmi bozlari. Agar menga o'sha oppoqdan kerak desanglar, o'zimiz o'zbek xalq suygan oq svetli kiygan bor ekan akalar. Buni yili qanaqa? 20 bu. Mexanikami bu ham? İkinci pozitsiya, mexanika. 2020. Kraskasi qayerlardaki bu? Top toza. Yurgani? 55 000 yurgan. Buni narxi nech bo'ladi? 12800 so'rayapsiz. 12800 kami bor kelishiladi. Balonlari yangi holatda ekan. Kraska toza dedingiz. O'tgan yashami metan ham bor. Metani bor. Metan bor, kraska toza. 58 000 yurgan mashina. Hozir mana shuni sizlarga bitta aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, metallari, konditsioneri, abezi bor bu yoqda, 1.5 obyomlik radnoy, o'sha 1.5 obyom motor chiqishini bilasizda, Cobalt generator, balonni mana eshitirasiz, 1 oy bo'ldi. Yaqindagina qo'ydik, 1 oy ham bo'lmadi dedi shekilli. Video avvalida aytib o'tishdagilari. Yurgani 55 000 ekan bo'lsa, 55 000 47 km yurgan Cobalt 12800 dollar so'ralyapti bahosi. Albatta kelishiladi, bu sotilish bahosi emas. Kelishiladigan joyi bor, orqadan ko'rinishi mana bitta ko'rib boringlar. Kraska toza deyildi mashinada. Kraska toza. Aka nomerni qaytarib qo'yaylik. 99 kod bilan 692 0077. Aloqaga chiqib orasizlashib bozlari. Cobalt'ın yili pastroqlaridan chiqaring deganlar, mana 13-chi yilgi Cobalt 1-chi pozitsiya mashina. Mana shuni sizlarga tanishtiraman. Xo'p, 2013. Kraska mana kapotining uchida bor ekan. Ichiga o'tmaydi. Gazlari bor ekan, ha? Gazlari bor. Xo'p, 1-chi pozitsiya mashina. 14 diska balon. Assalomu alaykum. 273 ming yurgan ekan, ha? Xo'p, bu nima? Bluetoothmi anu? Magnetofon. O'zi Bluetooth, bularda 13 tada bo'lmaydi-da. Bluetooth 100 bi ulashuv portda ham qo'yilgan ekan magnetofoniga. Xo'p. Gazi borligini oldindan ko'rsatdik. Orqa o'rindiqlari. Kraskasi qayerlari? Kraskasi oldi kapotda 3 ta petnasi bor. Oldi kapotda 3 ta. 2 ta detalda. 2 ta detalda petnasi bor. Ha, 2 ta detalda petna, u ham to'liq emas deyilyapti. Orqadan mana bitta ko'rinishi. Buni narxi nech pul endi? Narxi 8600 dan ozroq o'tadi. 8600 kelishiladigan joyi bor. Kelishiladi. Variant barter bo'laveradimi yo? Barter bo'laveradi, bank kelishiladi. Barter bank kelishiladi. Atak to'g'ridan-to'g'ri variant yo'q. Shuna ham. Telefon nomer beramizmi? 99 kod bilan 650 62 33 62 33 telefon qila olasizlarki bozori. Koko mashina bozoridan 20-chi yilki Cobalt'ni 4-chi pozitsiya avtomati. Bundan oldin bir nechta 2-chi pozitsiyalarni ko'rsatgandim. Mana endi 4-chi pozitsiyasini ko'rishingiz mumkin. Xo'p, chokko svetli Cobalt kraska qanaqa aka bunda? Kraska yo'q. Top tozami? Kraska toza. Probek qanaqa bo'ldi? 135 000 yurgan gaz. Gazlari ham 4-chi avlod metan gaz, konditsioner abezi bor. 135 000 yurgan kraska toza deyildi. Xo'p, o'zini diska baloni holati yaxshi ekan-a. Holati bir 60-70% atrofida balon. Xo'p, bu yerda mana ko'rib turganingizdek, poli qilingan 135 000 probek, magnetofon disk tushadigan hamda avtomatik korobka mashinada antiradarlari ham turibdi. Emulyatori bu yerda gazini oynachasi qana qopdi bu kichkina. Buni kraskasi toza dediniz, narxi nech pul endi? Narxi 13 ming. Kami bor kelishiladi deng. Xo'p, variant barteri nima deymiz buni? Bankga beramiz, barter qilaveramiz. Bank barter bor. Variant yo'q. Nomer beramizmi? 99
99 kod bilan 650 62 33. 62 33 telefon qilib o'rasta. Savdo qanaqa bo'ldi buni? Savdo bo'lgani yo'q. Hali savdo bo'lmadi. Sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi Cobalt'imiz 2014 yilgi avtomat korobka Cobalt 2 evrami bu? Ha, 2 evr. 2 evr avtomat kirasi qanaqa? Toza. Toza. Betni o'rtib ham yo'qmi? 2 evro avtomat kirasi toza deyilyapti. Gazi bor, kondisioneri bor, tormoz sistema простой, abezi yo'q. Balon holatlari yaxshi, foizga hisoblasangiz g'udita 30% qo'ya. 50 dan pastroq foiz. Shuni pauza qilib turing. Charchamayapsizmi? 129635 km yurgan ekan. Avtomat korobka 2 evro. İkisi oldu elektron, orqalar uchnoy, poliq bo'lgan, kraska toza deyildi, roli tushib chiqadi. Gazi bor edi, oldan ko'rsatdik. Orqadan bitta ko'ringlar-chi mana mashinani. Bu 14 da narxi nech bo'ladi endi aka? 10300 deb beramiz. 10300 kami bor, kelishiladi. Variant batter nima deymiz? Variant yo'q, barter banki bir bo'ladi. Barter bank bor. Nomer ayting. 99lik 650 62 33. Telefon qila olasizlar. Next 3 so'raganlarga ko'ringlarchi, Qo'qon mashina bozoridan Chokko. Chokko bu aka, Chokko svetlik Nexia 3 ikinci pozitsiyami? İkinci pozitsiya. İkinci pozitsiya mexanika. Yili necha edi? 19-20. 19-20-yil ishlab chiqarilgan 100 ming probelik Nexia 3. Eng qizig'i mana shu mashinani 6 ming dollar puli bor insonlarga kelishib bera olamiz deyapti. Kraska qanaqa aka bunda? Toza. Kraska toza. Betni o'rtib ham yo'qmi? Betni o'rtib ham yo'q. Krediti qanaqa endi aka buni? 2 million 900 mingdan. 2 million 900 mingdan 2 yil davomida to'lab bora. U kamayami oyma yo bir xil stabilmi? Ko'proq bo'lsa kamayadi. Aha. Xo'p. 6000 so'rayapsiz buni. Kelishiladigan joyi bor yana, oz-moz. Telefon nomeri berasizmi qiziqqanlarga? 90 909 509 94 90 kodi bilan 509 94 07. Telefon qila olasizlar ishqibozlar. Ostidagi yengil mashina bitta aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Kraska toza deyildi. Xo'p, ko'rib turganingizdek gaz qo'yilgan, konditsioner, boshqa bor hammasi. Ikkinchi pozitsiya mashina. Aytib o'tilgandek Chokko svet balonlari ham yangi yaxshi holatda ekan. Yumshoq aka u. Yumshoq balon uzoqdan ham bilinib turibdi holati yaxshiligi. I orqadan ham bitta ko'rib qo'yinglarchi. Mana adashmasam 90 talik temir metan. Bu yerda mana qo'llarini ham ko'rishingiz mumkin. Orqa oldi butun kaltagi yo'qdi xolasa. Orqadan ko'rib qo'yinglar. Ostidagi salonni ham bitta yengil ko'rsatamiz. Salonda polik chehol bor ekan. Assalomu alaykum. Chehol polik bor. Yurgani qancha edi aka buni? 100 ming yurgan. 2019. Xo'p, demak narxlarini aytdik, telefon nomerlarini aytdik. Agar oralaringizda shunaqa tayyor kreditli mashina olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, aytilgan raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Avto e'lonmidim? Avto bozor YouTube'da. Lotincha yozsangiz birinchida chiqadi. Nexia 3 ni avtomatdan so'raganlarga mana Qo'qondan oppoq rangli 4-pozitsiya avtomat korobka Nexia 3 mashinaga ko'rib turganingizdek 4-chi avlod ejektorlik metan gazda qo'yilgan ekan. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 82 ming yurgan. 2021. 2021. Kraskani qanaqa dedingiz? Top toza. Kraska toza. Yurgani 82 ming yurgan. Bu yerda mana bulutli magnitofon, avtomat korobka, poliklari bor mashinani, gazini ko'rsatdik 4-chi pokoleniyaligini. Bu yerda mana orqasini bitta ochib ko'rsatamiz. Xo'p, nomeri chiqmasligini iltimos qilishgan deganlar, o'shaning uchun nomerini ko'rsatmaslikka harakat qilyapmiz. Xo'p, to'g'ri tushunasizlar endi o'zbekchilik. Xo'p, yo'llarini yaxshi, chiroyli holatda ekan. Hozir narxini bilamiz endi mana shu 21 yilgi 82 ming yurgan kraskasi toza Nexia 3 uchun necha pul so'rashyapti deganlari mana shuni bilamiz hozir. Aka narxi necha pul endi buni? 12,5 mingdan tushib beramiz. 12,5 kami bor kelishiladi. Narx puliga sotamiz, bank qilmaymiz. Barter bank yo'q. Barter qilaveramiz, bank. Aha. Toqat qolmadi banklarga. Bo'laveradi. Nomer zotingiz?
33'li, 942'li, 2'te 40. İşte bazıları alaka geçik orasılar. Peki sıra olmasa bir günde hiç bile bir mi yazar? Yok, hala bakan görgen yok. Hala sağda sormadın. Olur, pazarız versin. Ha.